Assalomu alaykum aziz ota-onalar. Sizning farzandingiz tortinchoqmi va o'z iqtidorini to'liq namoyon qilib bera olmayaptimi? Sizning farzandingiz jahon intellektual musobaqalarida qatnashishiga va o'z tengqurlari orasida aynan sizning farzandingiz lider bo'lishiga nima deysiz? Kursimiz Xalqaro Mental Arifmetika Assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda faoliyatini olib boradi. Darslarimiz maxsus metodika orqali o'tiladi. Mental arifmetika bu faqatgina hisob-kitob emas, balki bu brain fitness. To'liq ma'lumotni olish uchun ro'yxatdan o'ting. Joylarimiz soni cheklangan.